Assalomu alaykum, azizlar. Mana bugun, xudo xohlasa, Anvar akam nabirali bo'ldi. Assalomu alaykum. Insonlar. Muxlislar, omonmisizlar, bormisizlar? Ro'zalar bilan charchamasizlarmi? Mana shu ro'zada qiladigan ibodatlarimizni Alloh dargohiga qabul maqbul aylasin. Keyingi yil ro'zalarda ham uchrashish nasib etsin. Mana bugun iftorlikka kelgan deb o'g'lim iftorlik qilgan. O'g'lim San'atbek bilan qo'shni. Bugun mana birgalashib iftorlik qildik. Xudo xohlasa yana uchrashamiz degan umiddaman. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Salomat. Avvalambor umrlar sizlar bergan bo'lsin, aka. Baxt kamolni ko'ring. Shu yerda mana xudolarimiz hammalari. Sog' bo'linglar. Bor bo'lsin, amin. Esdalik qoladi-da mana. Tog'a, tog'a, tog'a. Bunday qilib olib qo'y, tog'am, yaqinroq. San'at yo'liga tushdim, san'at saodatimdir. Ey. Ana bu yoqdan e'tiroz. Ha, Daler Nazarov bo'lib ketdingiz o'zi ham. Sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin, sog' bo'linglar. Filolog, filolog, ustoz, sog' bo'ling. Umringiz sog' bo'lsin, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Ana hamma jigarlar, hamma omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. Hozir, hozir.